Mana o'sha joy. Bir tomoni bog' ekan. Bu joyda men Instagramda ko'rdim. Bu tarafi soy ekan. Rosa chiroyli joy ekan. Biz mana shu joyda 1,5 soatlik yo'l bosib, Marg'ilondan Sariqqo'rg'on degan joyga keldik. Haqiqatda ham go'zal, chiroyli. Ro'paramizda mashina ketamiz. Mana bu suv ekan, o'rtoqlar. Voy xudoyim, qo'rqib ketaman. Qaranglar o'rtoqlar. Vay! Ko'pik to'kib yuborganga o'xshaydi. Vay! Uni to'xtab yaqinlashtirish kerak. Vay! Yo'q, aytib ketmang yana. Yo'q, yaxshi turibdi. Shabadasini qarang. Vay! Mana to'g'ri ketyapmiz. Qarang. Qarang. Wow! Wow! Onu ko'rmayapsiz, siz ko'ringlar. Shas. Hayır. Ayağımı sabırları chidamadi tushib ketdilar. Shu suvni ko'rish uchun kelmadik, suv borligini bilmasdik. Lekin mana bu joyda ko'rish uchun keldik. Hozir men ham to'xtayman. Voy. Men yana Malayziyaga, okeanga bormoqchiman. Okeanni ko'rsak nima bo'larkanmiz, aya? O'rtoqlar. Buni nimaligini, qo'rqinchliligini va suvni tezligini qaranglar. Voy, mana shu yoqdan kelyapti. Voy. Qo'yi. Mana ochiq joyi bor ekan. Mana naporni qaranglar, naporni voyda. Odam oqib ketadi.